Urganch shahar Sputnikda 150 kvadratga solingan, xonalari katta bo'lgan hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Hozir shuni sizlar bilan ichki va tashqi taraflarni obzorini qilamiz. Girishimiz damir eshik. Kirgan dalon, katta dalon. Dalonning razmeri 9 ga 6 metr. Lyustralar ham yaxshisidan qo'yilgan. Bunday yomonlar. Aboylar ham ajoyib. Yaxshi aboylardan qo'yilgan. Farzandlaringiz bu yerda bog'chada yurgan. Keyin ham yurgan umonlik. Suvlarim napollari zo'r. Elektr shitlarimiz shu yerda, har xonaniga belgi. Listitsan ham ajoyib taxtadan chiqarilgan. Listitsan baland lyustralarni 2,5 metrlik lyustralar qo'yilgan. Zal bor. Bu zalimiz 5,5 ga 6 metr. Bu zonalari shu yerda keng, yorug' zalimiz bor. Eshiklar ham yaxshi sifatdan qo'yilgan. Qaytik uslubida. Ajoyib ishlar qo'yilgan. Agar videomiz yoqib turgan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bu yerimiz kuxni, shu yerimizdan kafel boshlangan. Mokriy zona bo'lgani uchun shunday kafel qilingan. Bu yerimiz kuxni. Kuxnidan fartuqlari tayyor. Kafel ishlatib turibdi. Gaz, svet, suv, hech qanday muammo yo'q. Kuxnimizning razmeri 4,5 ga 3 metr. Shu yerdan bog' tarafiga chiqsa bo'ladi, yashil zonalar ham bor. Shu yerimizda sanuzel. Sanuzellar bilan ajoyib ikki xil kafel qilib, oq va qora qilib qilingan. Smeskitlar ham yaxshisidan, sifatlisidan qo'yilgan. Yerimiz dushovoy, unitaz, umonlik, ham yerda kichkina trap ham qoldirib ketilgan. Yerimizda yana xohlasangiz taratatadan bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz kirma shuning uchun. Aristonda qo'yilgan. Dimoxodlar ishlab turibdi. Endi ikkinchi etajga ko'rib chiqamiz. O'rtalarida lyustra, 2,5 metrlik lyustra sifatisidan yaxshisidan qo'yilgan. Listitsalar ham yana yaxshi sifatda tutilgan. Jiqirda yo'q. Listitsadan chiqqanimizda to'g'rimizda spalnya bor. 4 ga 3lik spalnyamiz bor. Betga foydalansangiz bo'ladi bu yerda. Yan tarafimizda 10 qo'limizda zal. 5,5 ga 6 metrlik zal. Kattaligini qaraganda bemalol yaxshigina odamni sig'diradi bu yer. 2 dona registr qo'yilgan. Yaxshi qisish uchun. Aldilar ham keng. O'rtoqlarimizning aldilar ham keng. Orientir Billur to'yxonasi yanında. İşlerine götürürse sifatli, akkuratli, chiroyli ishlardan ko'ringan. Doğruda yana bir spanyamiz var. 4 ga 5,5. 4 ga 5,5lik spanya. Kattalar spanyasi. Endi yana bir yerimizda sanuzel bor. Yana bir sanuzel, ikkinchi etajning sanuzeli. Umarniki va dushovoy ham unitaz. Dedi yana bir xohlasangiz mashina, xohlasangiz to'g'ri qilish uchun nimalarni qilsa bo'ladi. Foydalanish uchun. Ikki xil kafel ishlatilgan. Kafel ham yaxshi sifatlisida ishlatilgan. Ayollar pulni. O'zlarining o'tganlar. Birinchi etajimiz 100% qo'l qilingan. Svetlar ham juda yoqib turib, pastga tushib o'chirsangiz bo'ladi. Ikki pozitsiyada ishlaydi. Bir de yakasız, tepede uçurasiz. Chiqib ishlatamiz. Zamonaviy uslubda planlashtirilgan, qilingan. O'rtalarida patolog ham baland. Patologlarning balandligi 3,30, birinchi etajdan ikkinchi etajdan. Pol 100% silikatdan qurilgan. Birinchi etajdan plita bilan bosilgan, ikkinchi etajdan plita bilan bosilgan. Joyga gap yo'q, sifatli materiallardan foydalangan. Bu joyimizning общий kvadrat metri 150 kvadrat. Pulini ayiradigan bo'lsak, $65,000 kelishinadigan yeri bor. Dokumentatsiyasi tayyor, hamma narsasi tayyor. Ustida hamma narsadan kelishinadi. Kreditmi, boshqa narsami hammasi kelishinadi. Bo'lmasa hammaga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.